Metin irade egesi ustazlar. Ustazlarımızga dil sözüm. Ustaz degende, insonning rivojlanishiga, ma'lum bir narsani o'rganishida, hayotda o'z yo'lini topishida yordam beradigan, ko'maklashadigan insonni, shaxsni tasavvur qilaman. Umuman ustozlar bu go'yoki yonib turgan sham misol. Ular o'zidan nur taratadi, ziyo taratadi va atrofdagilarni shu bilan bahramand qiladi. Va shuning uchun ham aynan bizning xalqimizda, butun dunyoda ustozlar juda mo'tabar kasb egalari sifatida e'zozlanadi. Ustozlarim haqida gapiradigan bo'lsam, men o'zimni juda ham omadli qiz deb o'ylayman. Chunki aynan shu darajaga yetishimgacha bo'lgan davr mobaynida aynan qaysi ta'lim dargohiga tashrif buyurmay, menda har doim malakali ustozlar ro'baro kelishgan. Aynan oliy ta'lim dargohida Buxoro davlat pedagogika institutida tahsil olar ekanman. Meni ilk kutib olgan guruh rahbarimdan tortib barcha ustozlarimgacha barchalari malakali, o'z kasbining fidoisi bo'lgan ustozlar, muallimlar hisoblanishadi. Mashaqqatli kasb egasi bo'lgan ustozlarimizni 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni bilan chin ko'ngildan muborakbod etaman. Aynan shogirdlari baxtida har doim sog'-salomat bo'lib yursin. Hayot yo'llarida omad va oilaviy baxt tilab qolaman.